Mana ikkala birinchi topganlarga, birinchi va 10-chi topganlarga панеттоне qilib berdim. 35-chi topgan o'rtog'im bermayman unga deyman. Shunaqa gaplar. Birinchi topgan bu o'rtog'im, o'g'limni o'rtog'i topgan. Ikkinchisi tanimayman, lekin Feruzaxon ismlari. Mana shunaqa qilib hammani панеттоне qilib berdim. Bundan keyin mana shunaqangi розыгрыш larni ko'proq o'tkazib turishga harakat qilaman. Qiziqarli savolmi, bir narsalar qilishga harakat qilaman, yaxshi bo'larkan. История larimni kuzatishda davom etinglar. Bizda mana shunaqangi, oldingi история larda ko'rgandirsizlar, qiziq qiziq voqealar bilan davom etyapti, ajoyib ajoyib SMSlar bilan. Gullolaxon bormadi biz bilan, chunki uni klientlari bor edi va u kallapocha yemaydi. Zo'r kallapocha, а так bu yemaydi. Hozir ham mana bodring pomidor yeb o'tiribdi, o'rnimda ishlab turdi, unaqa qaramay.